Hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan men o'sha Zuko. Biz hozir kartadamiz. Endi, obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, полный hamma yoq lava va bu yerda bizga 64 lavani ko'pligini va bitta chaqmoq uradi, qo'rqasizlar. Baq. Uchta qo'yib yuboribman. Joyga. Va biz boshqa yoqda tirilamiz degan maqsadda edim. Nimadir bo'lishi kerak emasmi? Adashmadinglarmi? Obunachilar, hozir nimadir bo'lyapti bunga. Yerdan yo'qolib boshqa yoqqa ketamiz. Ro'bsha. Bu ana sandiq bor ekan. Tez bu yerda. Obunachilar, bu yerda nima bor ekan? Mayli, yo'q, ishton yo'q ekan. Hop. Hop, hop. Tez bo'lishimiz kerak. Obunachilar, bu qanday kerak emas menimcha. Mayli, olaveramiz. O'tin ham kerak. Ay, yedi. Mayli, ishlatamiz obunachilar. Axir yetolmay bo'lyapti. Desam, o'laman. Axir o'laman. Endi, oho, hozir. To'g'ri. Hop, obunachilar, endi bu yoqqa o'tamiz, bu yoqqa qoch. Tez bo'l. Yetti mahallaga suvga eng kallang qilgan. Qoch. Obunachilar, sakra. Hoppa. Hoppa. Hoppa, bo'ldi. Bu yog'iga hammani u yog'iga qo'yib qo'ydim. Ya obunachilar, endi sizlarga ko'rsatayman, keyin qo'y. Voy, yanami? To'kin boraman, hozir yana 800 so'rga qo'yim bo'lgur. Chonga tegding, ey. Hop. Jinni. Va yo'qol kallangga. Obunachilar, sekin yurib ketamiz va aytga to'sib qo'yamiz. Endi umuman uzolmaydi. Va qanday sehrga sehrlangan. Va nima? Otil. Mayli. Okey. Va obunachilar, bizda mana bunday narsalar ham bor. Bular blok va boshqa narsalarni ola oladi. Bunday olib kelib turib, masalan, obunachilar, endi uni olib tepaga qo'yib qo'yamiz joyiga. Va bizda baliq go'shti bor edi. Endi buni va bu hayvonlar uchun endi mana uni qo'yamiz obunachilar va ketdik. Qolmadi. Obsidianimiz qolmadi. Endi zo'r fikr keldi. Obsidian nimaga kerakligini endi bildim. Va qayerga qo'ydim? Nima ekan? Endi hozir siz gapirmasangiz, endi obunachilar yeb qo'ymayapti-yu. Mayli. Endi buni nimaga chiq va men yoqdan boshqa obsidianlarni olaman. Va obunachilar, buni nimaga qo'yib. Hop. Yana bitta olamiz. Sakrab qo'yamiz. Sakrab. Keyin nariga ko'tarishim kerak. Noto'g'ri joyga tushib oldim. Va buni qo'yamiz. Obunachilar. Endi nerdan blok ustiga sakrab qo'ydik va yana blok olishimiz kerak. Va bitta obsidian olsak. O, qo'limiz yetdi obunachilar. Yetmaydi deb o'ylagandim. Tushib olib turib, endi obunachilar. Mana va tirs nimadir bo'ldi. Obunachilar, tirildik va qochdik. Menimcha bu yerda haligi maxluq bo'ldi. Omad qaranglar obunachilar. Qizil qalamni oldida qochdik. Nimadan qochamiz? Va obunachilar, bu yerga chiqdik. Sizlarga buni ko'rsataman hozir. Obunachilar, endi mana ko'rsanglar bo'ladi. Hozir qarang, Mana olamiz va obunachilar desam, va desam obuna ekan. Siz obunaga shuncha narsa bo'lasiz. Bunda nima bor deb o'ylaganlar uchun otim yo'q hali. Hozir kartadan aytgan bo'lsam, obunachilar, endi biz sekin nima qarab, yetib bormayman. Maykida. Uy, to'g'ri. Obunachilar, ko'tarib oldim. Okey. Bu meni ura olmaydi ham. Va buni otolmaydi. Buni ko'tarib ko'ramiz obunachilar. Va ha. Qalbim deydi. Endi obunachilar, sizlarga endi sen meniksan bari. Ketdi. Obunachilar, buni bu yoqqa yo'qotamiz baribir. Ko'cha-ko'chaga chiqib olamiz, sotaman. Obunachilar, endi mana bu yerdan olib o'ta. Oho. Voy, endi bu yoqqa qaytamiz. O'zim to'siyapti. O'rta. Sizlarga haqiqiy futbolni ko'rsataman. Basketbol deysizlar. Gol. Aka, yana bir gol. Obunachilar uchun. Gol. Endi yana bitta narsa bor obunachilar. Endi bu oxirgisidan ko'rsatamiz. Haligi sandiqlarni olish mumkin bu yordamida. Nima bilaman, yetib bor. Bo'la qo'ygan seni alaman. Bo'ldi. Endi obunachilar uni olib chiqib olamiz. Mana. Okey. Senlar ularga chidamli emasmi yoki chidamli? Siz yetarsiz. Sakra. Va obunachilar, mana buni ham tutamiz. Tashqaridan ko'rinishi obunachilar. Bu teshig'ini ushlab oluvdim yoki bu meni ushlab oldi. Ketdik, yana ketdik. Zo'r joylar hayolimga kelyapti. Menimcha bu chakka spawn qilamiz. Umuman spawnini qilamiz. Lavaga. Men lavaga tushsam ham hech bora bo'lmayapti, chunki mana meni to'sib turib. Mana shu oraliqqa chiqamiz, ko'rib ketmaysan. Ha. Sen mendan xafa bo'lma. Meni qo'lim qichiydi, qo'lim. Qo'lim qichiydi. Do'stlaringga aytasan, yordam berishadi. Yo'q, jumla. Va buni ham otamiz. Otolmayman, qo'yish kerak. Chiqib. Sizlarga shunaqa modlar kerak bo'lsa, Telegram kanaliga o'tib obuna bo'linglar.